Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilarimiz. Bugun sizlar bilan juda ham bir katta temamizni gaplashamiz. Gaplashishdan oldin bir ikkita narsalarni aytib o'tib ketmoqchiman. Sizlarda shu kungacha o'tgan darslarimizga qaraganda, уже qanaqadir bazalar bor. Ya'ni asin nomerlar bor yoki bundan tashqari yig'gan bazalar bor, o'tgan darslarda o'rgatgan bazalar bor. Ya'ni har xil mahsulotlarning bazasi уже tayyor sizlarda. Endi o'sha bazalarni yig'ganinglardan keyin ularga nisbatan bo'lgan поставщикlar yoki qanaqa qilib o'sha mahsulotni qayerdan sotib olishinglarni bugun darsimizda o'rganib chiqamiz. Birinchi qiladigan ishimiz, misol uchun aytaylik, bazalar bor. O'sha bazadan bitta tovarni olib, o'zingizga tayyorlab qo'ygansizlar. Endi o'sha mahsulotni ichiga kiramiz. Amazondagi listingini ochadigan bo'lsak, ko'rsak bo'ladiki, bu yerda bizga to'g'ri keladigan tovar o'zimiz tayyorlaganmiz. O'sha aytaylik, bizani ayni qo'ygan usloviyalarimizga to'g'ri keladigan tovarni nomlasak ham to'g'riroq bo'ladi. Bu o'zi bizga bitta o'quvchilarimizdan biri yuborgan listinglardan biri va shuni primerda biz sizlarga qanaqa qilib bu tovarga nisbatan поставщик qidirishni hozir o'rgatib o'tamiz. Birinchi qiladigan ishimiz, birinchi o'zi tovarni qarab chiqamiz va qarab chiqayotganimizda hamma informatsiyasi ko'ryapsizlar, mana besarlari, nechta oyga sotilayotgani, shu narsani hammasini ko'rsak bo'ladi va undan tashqari kimlar sotyapti, Amazon bormi, yo'qmi ichida, to'g'ri keladimi bizga? Bu qo'ygan usloviyalarimizga bizga mos kelayotgan mahsulot deb hisoblanadi. Endi pastroq tushamiz va birinchi qiladigan ishimiz bu eBaydan shu mahsulotga nisbatan bo'lgan поставщик qidiramiz. Mana shu knopkamizni bosamiz va eBayga o'tib ketamiz. Ko'ryapsizlar, eBayda avtomatim o'zi ayni shu kerakli bo'lgan bizga mahsulotni qidirishga tushyapti. Lekin gohida shunaqa bo'ladiki, shu mahsulotni qidirayotganda kerakli qo'yiladigan, misol uchun, kriteriyalar bo'ladi yoki qanaqadir aytaylik, o'zimizga shu mahsulotda har xil nima deydi, ko'payib ketganligi uchun, har xil turlar ko'payib ketganligi uchun biz o'zimizga bu narsani sal kichkinalashtirib, filtr qo'yib to'g'rilab olamiz. Uning uchun biz nima qilamiz? Bilasizlar, eBay platformasi ham juda katta platforma. Bu nafaqat Amerika Qo'shma Shtatlariga, balki yana boshqa joylarga ham yuborish imkoni bor. Shuning uchun bizning birinchi qiladigan ishimiz faqatgina Amerikaga dastavka bo'ladigan mahsulotlarni qarab olamiz. Uning uchun biz pastroqga tushamiz va Amerikada joylashgan skladi bo'lgan поставщикlarni qidirishni boshlaymiz. Uning uchun pastroqda item locationda US only degan joyni tanlaymiz. Va ko'pincha shunaqa bo'ladiki, misol uchun sizlar O'zbekistondan kirayotganingiz uchun yoki O'zbekistonda sizlar shu eBaydagi akkauntinglarni ochgan bo'lganingiz uchun sizlarda shipping location O'zbekiston bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Shunaqa paytda mana shu joyda update your shipping locationda United States ga o'zgartirib, zip kod qo'yamiz. Xo'p, endi ko'rayotganingizda juda ham ko'p har xil tovarlar bor. Ya'ni ayni bizani mahsulotimizga to'g'ri keladigan va har xil narxli. Bizani birinchi qiladigan ishimiz bu yerda narxlarni ketma-ketligini toki kichkinadan boshlab va kattaga nisbatan to'g'rilab olamiz. Gohida shunaqa bo'ladiki, tovarlar har doim ham misol uchun bunaqa ko'rinishda hozir bizani omadimiz kelganiga bizga yaxshi ko'rinishda chiqib kelyapti sirazu va lekin ko'ryapsizlar, mana tovarlar bir-biriga o'xshash tovarlar bo'lgani sababli, bu ham spray, bu parfyum bo'lgani uchun yoki qanaqadir joylarda mana honest degan joyi bor, ko'ryapsizlar, so'zlari bir xil bo'lganini hisobiga tovarlar adashish imkoni bor. O'shanga sizlar yanada ham to'g'rilayman deydigan bo'lsanglar, o'ynasanglar bo'ladi. Ya'ni so'zini qidirayotganda bitta dona so'z olib tashlashinglar bo'ladi, bitta probel olib tashlashinglar bo'ladi yoki bittasini qoldirib bittasini yana olib tashlashinglar bo'ladi. Va shunaqa olib, o'ynab, qo'yib, boshqa so'zlar bilan aralashtirganinglarda, ya'ni o'zingizga mos so'zlar bilan, o'sha ayni qidirayotgan mahsulotingizga tegishli bo'lgan so'zlar bilan qidirayotganinglarda ko'proq topish imkoni paydo bo'ladi.
Endi biz sizlar bilan ko'rayotganinglarda mana tovarlarimiz bor va tovarlarni bittama-bitta ko'ramiz. Xo'p, birinchi ko'rayotganimizda bizga yaxshi to'g'ri keladigan narxlardan biri $19 turibdi. Ichiga kiramiz bu tovarni. Va ichiga kirganimizda birinchi qaraydigan narsamiz bu ko'ryapsizlar, tepadan pastga qarayapmiz. Bu yerda bizani revyularimiz, ya'ni otziv tovar haqida. O'zi eBayda misol uchun agar biz hozir otzivlar haqida gapiradigan bo'lsak, otzivlar kamida shu o'rtancha 3000 tagacha bo'lishi kerak. 3000 ta atrofida, yana bu yerda 3000 ta atrofida bo'lmagani va undan tashqari 96% bo'lgani uchun уже tovar bizga sal podozrительныйroq ko'rinishi mumkin. Xo'p, eng hamma ish qilishdan oldin qaraydigan narsamiz aytganimdek, bu shu поставщикimizni, ya'ni sotuvchini, bu mana shu eBaydagi sotuvchini nechta shunaqa tovar borligi, mana shu ayni shu tovardan nechta borligi. eBayda bitta dona tovarga ega bo'lgan listing, ya'ni bu eBay listingi deb hisoblaydigan bo'lsak, bitta dona tovar bo'ladigan bo'lsa, unda nechta dona borligini ko'rsatmaydi. Shuning uchun biz nimani tushunamizki, bu odamda faqatgina bir dona mana shu tovardan bor. Bu o'zini o'rnida bizga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun bu ayni shu listingdan o'tamiz va keyingisini qidirishni boshlaymiz. Pastroqqa tushamiz. Tak. $24 bor ekan, $15 bor ekan. Okey, mana $24 qaraymiz. Xo'p, ko'ryapsizlar. Mana 1700 ta otziv va 100% pozitiv deb bergan. 100% hammasi yaxshi otziv deb bergan. Hayron bo'lmanglar, sizlarda boshqacha ko'rsatayotgan bo'lsa, agar narx tegida anaqa sizlarga marjalarni chiqarib bermagan bo'lsa, bu sizlarda значит grabli hali ham ustanovlenniy emas. Biz sizlarga kursimizning eng boshida bu ayni grabli bo'yicha o'rgatganmiz. O'zingizga ustanovka qilib qo'ysanglar, shunaqa qilib ko'rsatadi deb, ya'ni necha foiz ro'yisini, necha foiz qo'yganinglarda qancha bo'lishini ko'rsatib qo'ygan bo'ladi. Endi pastroqqa tushamiz va tovarni holatini qaraymiz. Tovarimizning holati new with box deb yozib qo'ygan. Ya'ni yangi upakovanный. Yangi upakovanный bu biz uchun juda ham to'g'ri keladigan tovar. Bu yangi bo'ladigan bo'lsa, hech qanaqa nima deydi, nuqsoni yo'q tovar. Xo'p, undan tashqari 8 ta available deb yozib qo'ygan, ya'ni 8 ta donasi bor ekan, 12 ta sotgan ekan bu odam. Endi yanada ham pastroq tushamiz. Yana bitta narsani aytib qo'ymoqchiman. Ahamiyat berib o'tinglar, har doim olayotganinglarda eBayda auksion shartlari bo'lishi mumkin. Shu auksionga tushmaydigan, ya'ni hozir ro'zida sotib olish imkoniga ega kartochka bo'lishi kerak. Shuning uchun ham buy now knopkasi bor. Endi har doim ahamiyat berganinglarda shippingga, ya'ni dostavka qilib berishlarini usloviyalari har doim ham tekin bo'lmasligi mumkin. Ya'ni gohida shunaqa bo'ladiki, что sizlarga dostavka misol uchun 2, 3, 4, 5, $6 gacha tushishi mumkin. Bu hamma narsa o'zingizlarning qo'ygan o'sha hisob-kitobingizga bog'liq bo'ladi va ro'yingizga bog'liq bo'ladi. Misol uchun agar $10 tovarni aytaylik $30 dan sotadigan bo'lsanglar, agar sizlarga u $15 ga shippingi bilan birga, ya'ni yetkazishi bilan yetib keladigan bo'lsa, sizlarning kostinglar уже 15 ga aylanib qoladi shunda. Endi soответственно sizlar o'shani hisob-kitobingizga kirgizishingiz kerak bo'ladi. Lekin juda ham важный bo'lgan narsa bu yerda ko'rayotganingizda, misol uchun delivery time'ini ko'rsatgan 17-iyuldan toki 22-iyulgacha yetkazib berishi. Xo'p, biz ko'ryapmiz, xo'p, 17-iyuldan 22-iyulgacha yetkazib berar ekan. Okey. Endi biz o'zimizni o'sha konkurировать qilmoqchi bo'layotgan tovarimiz bilan birga solishtiramiz. Xo'p, tovarimizda buy boxga tushganda $35 dan sotayotgan ekan va 23-iyulda yetkazib berar ekan. Ya'ni 23-iyulda yetkazib beradigan bo'lsa, bu bizga bu поставщикimiz bundan ham tezroq yetkazib berish imkonini beryapti. Bu juda yaxshi. Endi gohida shunaqa bo'ladiki, odamiga bog'liq. Agar eslasanglar, biz kursimizning boshida gapirib o'tganmiz, agar o'zingizlarning skladinglar bo'lsa Amerikada yoki qanaqadir tanishinglarning skladi bo'lsa Amerikada, uni ishlatayotgan bo'lsanglar,
ya'ni tovaringlarni qaytib kelganda qaytarish imkoni paydo bo'lishi mumkin deb gapirganmiz. Yoki biz o'zimiz sizlarga bu narsani ya'ni bu narsani yechimini hal qilishda yordam berishimiz mumkin deb gapirganmiz. Endi lekin bu tovarni misol uchun sizlarga sizlarni klientinglar, ya'ni mijozinglar aytaylik qaytarib yubordi. Qaytarib yuborgandan keyin sizlar u tovarni soответственно o'zingizlarning поставщикlarga qaytarib berishinglar kerak. No, har xil поставщикlar bor. Ko'rayotganinglardek bu поставщикimiz returnni seller does not accept returns deb yozib qo'ygan, ya'ni bu поставщикlar u tovarni qaytib olmaydi. Bu narsani tushunib, ya'ni bu narsani riskinglarga kirgizayotganinglarga nima deydi? Imet video qilishinglar kerak bo'ladi bu narsani. Xo'p, endi pastroqqa tushadigan bo'lsak, bu yerda bizda shipping and return and payments degan joy bor. Bu narsa handling time degani, handling time da ya'ni bitta zakaz tushgandan keyin u zakazni обработка payti bo'ladi. Ya'ni o'sha toki siz zakaz qilgan paytingizdan va sizga уже tracking informatsiya, ya'ni dostavkani yetkazib berayotgan tracking informatsiyasini bergunicha, ya'ni upakovka qilib yuborgunicha bo'lgan vaqti. Odatda har xil, misol uchun 2 kun bo'ladi, 3 kun bo'ladi, lekin mana bu bizani iminni mana shu поставщикimiz ko'ryapsizlar, 3 kun, 3 biznes kunini tashkil etar ekan, ya'ni ayni handling time. Ya'ni 3 kunda, 3 biznes kunda. Bu bilasizlar, biz gapirganimizdek, biznes kunlarga shanba kunlari yoki yakshanba kunlari yoki bayramlar kirmaydi, faqat ish kuni deb hisoblanadi va ish kuni ayni o'sha handling time uchun oladigan kunlari deb hisoblasak bo'ladi. Biz endi sizlar bilan ayni shu поставщикimizni o'zini tekshirib ko'ramiz. Ya'ni biz sizlar bilan hozir ko'ryapmiz, mana 100% pozitivniy revyularga, ya'ni anaqalarga, odzivlarga ega. Undan tashqari narxi bo'lmay to'g'ri keladigan. Undan tashqari aytaylik 8 ta donasi bor ekan, yangi ekan, tekin dostavka qilib berar ekan, kunlari bizanikidan voqliroq ekan. Ya'ni sizlar bilan bitta qanaqadir portret tuzyapmiz va undan tashqari shuncha handling time olar ekan. Endi eng glavnisi shu поставщик shuncha informatsiya bergandan keyin sizlar bilan поставщикka o'zini tekshirib ko'rishimiz kerak. Ya'ni nima u, kim u o'zi, qanaqa mahsulot sotyapti? Agar qanaqadir bitta ikkita yoki ajbuji narsalar sotayotgan bo'lsa, u значит qanaqadir опасный поставщик bo'lib qolishi mumkin, yoki misol uchun aytaylik faqat bir dona tovar bor bo'lsa, u scam yoki qanaqadir moshennik bo'lib qolishi mumkin. Xo'p, endi kelinglar tekshiramiz. Ko'ramiz, mana Chloe degan bizani поставщикimiz ekan. Ko'ryapsizlar, mana bu yerda feedbacklar ham bor ekan. Oxirgi 6 oy ichidagi feedbacklar. Tak, va sellers other items ga kiramiz. Mana shu поставщикimizni sotayotgan narsalari. Bundan nimani tushunishimiz mumkin? Bu поставщикimiz ayni shu nishada ishlaydi va ayni shu kategoriyaga tegishli bo'lgan mahsulotlarni sotish bilan ishlar ekan. Bu juda ham yaxshi. Buni ayni mahsulotlari ko'rayotganinglardek hammasi shu bo'yanish yoki ayollarni make-upiga yoki qanaqadir pomadalar, shunga tegishli bo'lgan narsalar yoki parfyumlar da bitta kategoriyada ishlaydigan mahsulot, поставщикimiz ekan. Bu juda ham yaxshi. Sizlar bilan ko'rib chiqqan narsalarimizdan tashqari, endi mana biz hozir поставщикni tekshirdik. Поставщик ham yaxshi, ya'ni bu odam уже 3400 ta narsa sotgan ekan, ko'ryapsizlar. Undan tashqari yana 58 ta followeri ham bor ekan. O'zini постоянный oladigan, ya'ni eBayda. Endi qaytamiz tovarimizga. Va bu yerda
Endi ko'rib chiqqan narsalarimizdan tashqari yana kerakli va eng важный joylariga ahamiyat berib chiqamiz. Misol uchun mana bizning tovarimiz bor. Bu tovarimizda har doim ham misol uchun ko'rinishi bir xil bo'lgan, lekin tagidagi yozuvchalari har xil bo'lib qolgan narsalar bo'lishi mumkin. Har doim detalizatsiyasiga, kriteriya emas, ya'ni turiga, detalizatsiyasiga va milligram yoki qanaqadir tipi bo'lishi mumkin. Mana biz sizlar bilan hozir ko'rayotgan narsamiz bu ayni Classics Collection degan joyi va 50 milligramli deb yozilgan joyi bor. Ahamiyat beringlar shu narsaga. Bu ayollarniki deb yozib qo'ygan va ayni imенно shu spreyni ko'rsatib qo'ygan. Biz sizlar bilan birga bir bo'lgan tovarni topishimiz kerak. Ya'ni biza o'xshagan emas yoki qanaqadir fake emas, ayni birga bir bo'lishi kerak. Endi buning uchun tekshiradigan joylarimiz. Birinchi o'rinda rasmni tekshiramiz. Rasmimiz to'g'ri kelyaptimi yo'qmi? Xo'p, buni olamiz. Tak. Va boyiga topgan tovarimiz. Okay, rasm bo'yicha rasm bo'yicha mana 50 milligramli 1.7 fl.oz mana hamma narsasi bir xil tushyapti. To'g'ri, rasmi eBay'dagi rasmi kачествоsi yaxshi emas, ko'rayotganinglarda. No, tushunsanglar bo'ladiki, mana bu yerdagi yozuv ham bir xil kelyapti, ya'ni Classics Collection ekan. Okay. Endi undan tashqari tepadagi mana bu titledagi yozuvlar, ya'ni tovarni yozig'i gohida shunaqa bo'lishi mumkinki, eBay'da misol uchun mana bu yerda Sweet Honesty by Evan deb yozilgan bo'lsa, eBay'da by Evandan boshlanib qolgan bo'lishi mumkin yozuvlar. Shunga harakat qilinglar, ya'ni nimani qidirayotganinglarni, ya'ni bitta mahsulot topganinglardan keyin uni o'zi ma'nosi nima va nima sotmoqchi bo'layotganinglarni tushunish kerak. Ya'ni bu yerda ayni shu tovar, ayni Evandan bo'lgan spreyni 1.7 ligini qidirayotgan ekanmiz. Okay. Endi mana bu yerda new degan yozig'i bor. Ko'ryapsizlar, Evan Classic degan yozig'i bor. Sweet degan yozig'i bor va bu joylashishi har xil. Undan tashqari qolgan hamma informatsiyasi bir xil kelyapti. Ya'ni 1.7 talik, u ham 1.7 talik. Xo'p, endi mana bu yerda qolgan hamma narsasini yana yozib qo'ygan ekan. Xo'p, endi sizlar bilan biza tovarni, ya'ni ayni tipini aniqladik. Qanaqaligini aniqladik va biza tushunib yetdikki, bu birga bir o'sha bizga kerakli bo'lgan tovar. Endi men sizlarga bitta narsa ko'rsataman. Bu yerda hozir misol uchun 8 ta available, 12 ta sotilgan deb ko'rsatyapti. Lekin gohida shunaqa bo'ladiki, 10 tadan ko'p yoki 50 tadan ko'p deb yozib qo'ygan joyi ham bo'ladi. Uni biz o'zimiz uchun aniqlashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bizga o'zi odatda kamida поставщикimizda 10 ta tovari bo'lsa, biz faqatgina shu 10 tadan 3 ta yoki 4 tasini sota olamiz. Ya'ni bu nima demoqchiman bu gapim bilan? Misol uchun eng juda ham katta narsa, bu narsa haqida gapirganmiz. Sizlarda tovaringlar bo'lish kerak. Amazon bu narsaga juda qattiq qaraydi. Misol uchun agar tovaringlar bo'lmasdan turib sotib qo'ygan bo'lsanglar, ya'ni aytaylik sizlarda 10 ta buni поставщикlar 10 ta beryapti, sizlar ham 10 ta ko'rsatib qo'ygansizlar. Lekin ertaga kirib shu поставщикlarni tekshirmay qolgan bo'lsanglar, поставщикlarda уже qolmagan bo'lsa bu tovar, sizlarda 10 ta turgan bo'lsa, 10 taga zakaz kelib turgan bo'lsa, uni yoki minusiga bo'lsa ham uni yetkazib berishingiz kerak bo'lib qoladi, yoki bu o'zini yo'lida cancellation, ya'ni sizlar tarafdan bo'lgan adminga olib keladigan bo'lsa, bu o'zini yo'lida qanaqadir narusheniyalariga ta'sir qiladi va yana sizlarni o'sha o'zingizlarning account health'ingizga bo'lgan performance'ingizga ta'sir qilib qolishi mumkin. Shuning uchun biz sizlar bilan nima qilamiz? Biz sizlar bilan misol uchun 10 ta, 15 ta, 20 ta tovarga ega поставщик qaravomizda, lekin biz o'zimiz tarafdan o'shani misol uchun 5 tasini yoki 6 tasini yoki 7 tasini misol uchun bu narsani sizlar update qilib tursanglar bo'ladi. Lekin o'shani o'zingizlarga qo'rqmasdan sota oladigan darajaga olib chiqib qo'yishingiz kerak. Ya'ni количествоda tushirsanglar,
har kuni savdo bo'lib tursa, ertaga bundoq kirib o'sha поставщикlarni ham tekshirib turasizlar va unda qancha qoldi, sizlarda qancha bor, o'shanisini qarab turasizlar va erta hech qanaqa muammoga olib kelmaydi. Endi eBayda misol uchun 10 tadan yoki 50 tadan ko'p tovari bor deb yozib qo'ygan joy bo'ladi. O'shani biz sizlar bilan hozir bittasini tekshiramiz. Misol uchun aytaylik, bitta поставщикka любой boshqa tovar topamiz va o'sha tovar bilan qaraymiz hozir. Tak. Mana ko'ryapsizlar, more than 10 available deb yozib qo'ygan. Endi buni qanaqa qilib biz tekshiramiz? Qayerdan bilamiz nechtasi borligini deganda, biz qiladigan ishimiz aytaylik, mana 15 ta yozaylik. 15 ta ruxsat beryapti sotishga. 25 ta yozaylik, 25 ta ruxsat beryapti. 35 ta ruxsat beryapti. Kelinglar, mana 55 ta ruxsat beryapti. 65 ta beryapti. Endi 100 taga olib chiqamiz. Mana ko'ryapsizlar, kichkinaroq son tergan deb ko'rsatib beryapti. Ya'ni, значит, 65 bilan shu 100 tani orasida ekan. Biz buni aniqlashimiz uchun 75 ta qilamiz. Значит, 70 ta. Tak, 68 ta deylik. Yoki 68 ta tovar aniq bor va 69 ta ekan. Da, 69 ta tovariga egaligini aniqlab oldik sizlar bilan. Ya'ni bu o'zini yo'lida agar sizlar nechta tovari borligini bila olmayotgan bo'lsangiz, shunaqa yo'l bilan aniqlab olsanglar bo'ladi. Xo'p, endi hozir men sizlarga boshqa tovarni ko'rsataman va boshqa tovar bo'yicha ko'rib chiqamiz. Yana bitta tovarimiz bor, buni ham yuborishgan bizga. Ko'rsatib, ochib, qanaqa qilib qarasak bo'ladi deb tushuntirib beringlar deb. Xo'p, biz sizlar bilan hozir bitta tovarni ko'rib chiqdik. Endi yana boshqa tovarlarni ham yuborishgan bizga ko'rib chiqishga, boshqa tovarlarni ham hozir o'sha как example sifatida ko'rsatamiz sizlarga. Xo'p, keyingi tovarni qaraydigan bo'lsak biz, tak, Mary Kay Mineral Powder Foundation. Qaranglar, bu narsani tushunadigan, tushunmaydigan odam bor. Misol uchun, biz o'zimizning tarafimizdan gapiradigan bo'lsak, bu narsaga yaxshi tushunmaymiz. Ya'ni kremliga yoki qanaqadir aytaylik, anaqa ranglariga yoki tiplariga. Shunga bu narsani biz o'zimizga tarafdan, bizning o'zimizning opitimizdan kelib chiqqan holda bu narsani biz maslahat bermaymiz sotishga. Sababi, chunki bular tiplari bo'ladi, ranglari bo'ladi, ko'rinishlari bo'ladi. Ya'ni bitta rangi o'zida, misol uchun mana shu yerda ko'rsatilgandek, surganda haligi surilgan narsani keyinchalik o'zgarish formasiga kiradigan qanaqadir ranglar bo'lishi mumkin. Yoki xullas spesifikasi juda ham chuqur bo'lgani sababli bu mahsulotlarni даже ko'rayotganinglarda 52 ta oyga sotilayotgan ekan. Besari ham yomon emas. Shunga qaramasdan turib biz maslahat bermaymiz bu narsani sotishga va bu narsani qidirishga. Shunga endi biz sizlar bilan bu tovarni hisobga olmaymiz. Ikkinchi yana uchinchi keyingi tovarimizga o'tamiz. Xo'p. Tak, bu tovarimizni she scrub ekan. Scrub bo'lgani uchun anaqasi tiplari juda ham har xil bo'lmagani uchun ko'ryapsizlar da, lekin shu paytda o'zida listing eslasanglar biz sizlarga zo'r yaratilgan bo'lishi kerak deb gapirganmiz. Lekin shunga qaramasdan listing zo'r bo'lmasa ham, besarlari ham misol uchun 290 ming ko'rsatayotgan bo'lsa ham 51 ta savdo bo'lib turibdi oyiga. Ya'ni ayni shu mahsulotdan. Ayni shu mahsulotda 51 ta savdo bo'lib turibdi. Tekshiramiz, bu tovarni boshqa konkurentlar kimlar bor. Amazon sotmayapti. Hamma bizga o'xshagan sotuvchilar.
Kelinglar shu tovarni qidiramiz. eBay knopkasini bosamiz va ayni shu tovarni qidirishga tushamiz. O'tgan gal gapirganimdek, birinchi qilib oladigan ishimiz o'sha agar nastroykalar buzilib ketgan bo'lsa, pastga tushib, mana bu item location'ni US only ga qo'yib qo'yamiz. Shipping location'imiz bizda US turibdi. Endi, xo'p, bu bundan oldingi bo'lgan tovarimiz bo'lsa, ya'ni ayni shu tovarni olib, biz sizlar bilan hozir tekshiramiz. Mary Kay White Tea Citrus Setting Body She Scrub 17 so'mdan sotilayotgan ekan. Eng asosiy narsa bitta narsani inobatga olib qo'yishingiz kerak. Amerikada, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarida bilasizlar, ko'p narsalar har xil o'lchamlar bilan o'lchanadi. Ya'ni kilometrli mayl bilan, litrli ons bilan yoki shu narsani konvert qilishni o'rganib olishingiz kerak yoki primerni qanaqa qilib hisob-kitobini chiqarishni bilib olishingiz kerak. Ya'ni gohida shunaqa bo'ladiki, misol uchun rasmdagi narsa, rasmdagi upakovkasida yozilmagan, lekin tovarni o'zida yozilgan bo'lsa, lekin listingda misol uchun shuncha litr yoki shuncha gram deb yozib qo'ygan joyi bo'lishi mumkin. Bu misol uchun odamning o'ziga ham bog'liq, lekin o'sha ayni siz qidirayotgan tovaringiz bo'lib qolishi mumkin. Shunaqa paytda sizlar точно bilishingiz kerak bo'ladi, necha gram, necha ons, necha qanchaga tengligini. Ana o'shandan kelib chiqib turib, уже sekin taqqoslab olsangiz bo'ladi shu narsalarni ham. Xo'p, endi tak. Yana bitta sizlarga narsani aytib o'tib ketaman. Hozir o'tgan gal gapirganimizdek, bizga misol uchun ko'ryapsizlar, mana bu o'ng tarafda nechta donadan sotilayotganligini chiqarib beradigan imkonimiz bor bu extensionlarimiz bilan birga. Endi shu extension o'zining o'rnida yana yordamchi anaqasi tarafi mana shu skрывать, если количество меньше 5 degan joy bor. Ya'ni sizlarga уже 5 tadan kam bo'lgan поставщикka ko'rsatmaydi. Umuman olib tashlaydi spiskalardan. Bu o'zini yo'lida sizlarni qidirishingizga ancha vaqtni tejamlab beradi va tezlashtirib beradi. Mana men bosdim, ko'rasizlar, уже mana 5 tadan kamini ko'rsatib berdi. 5 tadan kamini bekitib berdi. Endi 5 tadan kamini bekitganimizdan keyin sizlar bilan narxi kichkinasidan kattaga nisbatan bo'lgan narxlarni chiqarib qo'yamiz. Tak. Narximiz $17 sotilayotgan narximiz. Значит, biz konkurent qila oladigan narxga to'g'ri kelish kerak. Endi yetkazib berish imkoni ikkita option bergan ekan. Ko'ryapsizlar 19-bilan va tezrog'iga 16-17 deb qo'ygan ekan. Mana shu o'zida bitta chiqib turibdi, bunda 6 ta bor ekan. Bunda 10 ta ekan. Xo'p. She Scrub White Tea and Citrus. Mana bu ko'ryapsizlar. Yaxshiga o'xshayapti. Bu odamimizda tovarimiz identitetnimi yo'qmi o'z tekshiramiz. She Scrub 605 oz net 185 gram. Xo'p. Rasmimiz juda yomon. Amazonda ko'rayotganingizdek rasm bilan taqqoslolmas ekanmiz hozir. Shuning uchun hozir biz sizlar bilan nomi bo'yicha, ya'ni title bo'yicha copy qilamiz. Mana shuni copy qilamiz va işte mana shu page'imizdan qidirishni boshlaymiz. Nomi to'g'ri kelmayapti, chunki bizda Mary Kay Teen Citrus White Teen Citrus Satin. Ko'rasizlar, mana har bitta so'zlar, ya'ni bu yerda uchastkasi qilyapti-da. Lekin
uchastvовать qilgani bilan joylashish har xil. Ya'ni o'sha title'ni yozilishi boshqacha. Xuddi o'sha narsa. Shu narsaga amin bo'lishingiz kerak. Nimani sotayotganinglarni 100% bilishingiz kerak. Tak. Okay. Ayni shu narsa. Endi mana bu narsa bu bir donasiga degani. Shuni ham inobatga olib qo'yinglar, ya'ni ich uchun, ya'ni har bir donasi uchun deb ko'rsatib qo'ygan. Narxi yaxshi, lekin ya'ni narxidan tashqari nechta borligini ham tekshiraylik. Okay. On 14 bor ekan. Количество ham yetarli biz uchun hozir. Olamiz desak. Lekin dastavkasi ko'rayotganinglardek nimadirdan zavist qiladi, ya'ni o'ynaydi deb yozib qo'ygan. Hozir uni ham o'qib chiqamiz. 30 kunlik return bor ekan, ya'ni qaytarib berish imkoni. Misol uchun tak, dastavkasi o'rtacha $4.38 olar ekan. Примерно 17-dan 22-iyulga yetkazib berish bilan. Ya'ni bizda bu yerda yetkazib berish 19 deb bergan va 16-17ni bu уже tezrog'i deb bergan. Undan tashqari 3 kun handling time uchun olyapti. Xo'p, biz sizlar bilan hozir mana ko'rib chiqqanimizdek shipping and handlingda 3 kun handling uchun olinayotgan vaqt biz uchun bu eng pik bo'ladi, ya'ni eng maksimumi. Iloji bo'lsa, yaxshiroq bo'lardi, misol uchun agar 2 kunligini topsanglar yoki 1,5 kun, 1 kunliklari ham bo'shab turadi. No, 3 kun bu patolog. Undan ortig'i уже sizlarga bu xalaqit beradi, sizlarga ta'sir qiladi. Amazon tarafdan ham bu narsani so'raydi ular. Ya'ni sizlar vaqtida tracking informatsiyani o'zingizlar tarafdan kirgizishingiz kerak bo'ladi. Endi xo'p, mana ko'rayotganinglardek, bu 17-dan 22-iyulgacha orasida dastavka qilib beryapti va bu yerda bo'lsa 19-iyul deyapti. Ya'ni biz mana shu ayni pромежуткка tushyapmiz. Biz ham shuning ichida kira olamiz. Ya'ni ayni shu anaqaga. Xo'p, bu misol uchun mana shu tovarimizni sotib bo'ladigan tovar deb hisoblaydigan bo'lsak, endi sizlar bilan keyingi etapiga o'tamiz. Endi sizlar bilan keyingi etap haqida gaplashadigan bo'lsak, biz o'zimizga qanaqa qilib поставщик qidirishni aniqladik. Endi o'sha aniqlangan поставщикlarni, aniqlangan mahsulotlarni qanaqa qilib bitta shitga yig'ib, o'zimiz uchun bitta jadval tuzib olamiz. Aytaylik, mana shu tovarimiz bor, уже tayyorladik bu tovarni. Misol uchun, biz sizlarga hozir ayni qanaqadir bitta tovar bermayapmiz sotilishga, lekin prosta tasavvur qilinglar, shu bor, sizlar topdinglar, sizlarning o'zingizlarni qidirgan tovarlaringlarning ichidan kelib chiqqan tovaringlar bor. Endi keyingi qiladigan ishinglar. Mana shu tovar sizlarda уже Amazon Seller Assistant установлен bo'lishi kerak. Biz sizlar bilan bu narsa haqida gaplashganmiz boshida va o'rgatganmiz qanaqa qilib ustanovka qilishni. Va ko'rayotganinglardek hamma informatsiya bu yerda уже to'lovlicha yozilgan, price yozilgan, coximizni yozishimiz kerak, ya'ni costimizni, cost of goods deyiladi va bu yerda biz sizlar bilan hozir hisoblaydigan bo'lsak, mana hozir ko'ryapsizlar, 360 ga biz boyiga dastavka narximizni qo'shamiz. Chunki bizning maqsadimiz tekin yetkazib berish. Xo'p, ikkalasini qo'shganimizda
798. 798 ni koksga yozamiz. Tax rate'ni inobatga olib, конечно. Tax по-любому to'laysizlar, sizlar sotayotgan paytingizda o'shanga taxni inobatga olishingiz kerak. Keyingi qiladigan ishimiz bu qancha profitlari hammasini уже chiqarib berdi. Juda ham oson qiladigan ishimiz qoldi. Bu shu topgan ayni tovarimizning linkini olamiz. Shu qo'yamiz. Qanaqadir o'zimizga kerakli, misol uchun bo'ladigan mahsulot deb yozib qo'yamiz. Va bundan oldin biz ham ulab bo'lgan edi. Endi sizlar bilan save knopkasini bosamiz. Va bizda informatsiya tayyor. Ko'rganingizdek, bizga informatsiya tushdi, rasmi bor, datasi bor, nomi, brendi, asinkasi bor. Ya'ni produktimizni, mahsulotimizni Amazondagi anaqa sotilayotgan, ayni ulanmoqchi bo'layotgan listingimizni va undan tashqari поставщикimizni listingi boshqa joyda уже eBayda bo'lyapti. Narxi, cost of goods, qancha profit bo'layotganligi, ROI'si va kategoriya va o'zingizlar tarafdan o'sha bo'ladigan mahsulot deb yozib qo'yilgan qanaqadir nota. Xo'p, endi bugungi qilingan ishlarimizni общий birgalikda yana bir marta takrorlab ko'rib chiqamiz va iltimos qilaman sizlardan bu narsalar juda ham muhim, bu narsalarga ahamiyat beringlar va juda ham sinchiklov bilan har bitta qilinayotgan narsani hammasini fokus bilan ko'rib, tekshirib o'rganib chiqinglar. Xo'p, birinchi qilgan narsamiz bu narx-navo bo'yicha, ya'ni narxini aniqladik, narxi to'g'ri keladimi, yo'qmi, shu narsani bildik. Keyingi ikkinchi qilgan ishimiz bu biza tovarimizni, ya'ni mahsulotni qanaqa tipida, qanaqa shaklida, qanaqa model, qanaqa ko'rinishdaligi yoki qaysi brendga tegishli yoki qaysi misol uchun razmeri va hokazo shunga o'xshash detalizatsiyasiga ahamiyat berish va identichniy bo'lgan tovarni qidirish. Uchinchi masalamiz bu mahsulotimizni o'zi qanaqa holatdaligi, ya'ni yengimi yoki eskimi yoki ishlatilganmi yoki ishlatilgan lekin yangi degan joylari bo'lishi mumkin. Shunga bu narsaga ahamiyat beramiz. Обязательно yangi bo'lishi kerak. Yangi mahsulot sotamiz, ishlatilgan mahsulot umuman sotmaymiz, даже переработанный mahsulot ham sotmaymiz. Keyingisi bu bizani olayotgan поставщикimizda nechta dona количество mahsuloti bor. Shu nechtaligi borligi biza o'sha kamida 10 ta 15 ta bo'lish kerak deb aytdik bu narsani. Bu bizani o'zimizni qanaqadir podushkamizga ham tegishli joyi deb hisoblasak bo'ladi. Va keyingisi bu o'sha sotayotgan поставщикimizdagi reytingi. Ya'ni u odam nima sotyapti o'zi, qanaqa reytinglari bor, nechta reyting, o'rtacha bir aytaylik o'sha 3000 ta, 2500 ta reytingga ega bo'lgan поставщикimiz bu o'sha yaxshi поставщикlardan deb hisoblanadi va iloji boricha pozitivniy feedbacklarga ega bo'lgan поставщикlarni qidirishimiz kerak. Keyingi masalamiz bu dostavka masalasi. Ayniqsa shu Amazondagi sotayotgan hozirgi buyboxga tushgan bu sotuvchini berayotgan usloviyasi, ya'ni berayotgan oferi bizaniki o'sha berayotgan oferdan kam bo'lishi kerak emas. Ya'ni misol uchun o'sha 19-da deb ko'rsatganmi, 19-da biz ham yetkazib bera oladigan imkonga ega bo'lishimiz kerak. Bu narsalarni tekshirishimiz kerak, o'rganishimiz kerak. Yana bir marta qaytarib o'taman. Handling time bizada maksimum 3 kun bo'lishi kerak. Undan tashqari, undan ko'p. Ya'ni iloji bo'lsa 2 kunligini topganinglar ma'qul. Lekin 3 kun maksimum hisoblanadi. Xo'p, va yana bitta narsa, dostavkani narxi. Dostavkani narxini bizani kostumimizga kirgizamiz va biz tekin dostavka deb Amazonda o'zimizni sotib beramiz, ya'ni yetkazib beramiz. Va oxirgisi bu o'sha bizani olayotgan поставщикimizni o'zini qanaqa tovarlari borligini o'rganib chiqish, nima tovarlar sotayotganligi. Bu faqat поставщикka o'zini o'rganishingiz degani emas, bu keyinchalik
shu поставщиkingiz orqali yana boshqa tovar imkoni ham bo'lib qolishi mumkin. Sotishni o'shanga поставщикka yaxshilab o'rganib chiqish kerak bo'ladi. Yaxshi yoki yomonligi haqida informatsiyaga ega bo'lish kerak bo'ladi va nima nishada narsalar sotayotganini bilishingiz kerak bo'ladi. Shu narsalarni iltimos qilaman. Bu juda ham muhim narsalar va bundan tashqari sizlarga uyiga vazifa 10 ta kamida 10 ta har bittanglar shunaqa tovarlarni topasizlar va 10 ta tovar tuzib, jadvalga solib, xuddi shunaqa biza ko'rsatgan ko'rinishda qilib bizaga ko'rsatasizlar va birgalikda keyingi bo'ladigan ishlarni keyingi darslarimizda o'rganib chiqamiz. Hammangizga rahmat, boringlarga shukr.